Assalomu alaykum do'stlar. Kimga shunaqa penoblok, gazoblok apparatlar kerak bo'lsa, o'tni narxlarda yetkazib olib borib ishga tushirib bera olamiz. Yevro komplektimizda belida 7 qator profil to'qilgan bo'lsa, taylarida ham 7 qator profil to'qiladi. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsizlar, 24 soat ishlaymiz. Bir tomoni 3 talik shamli bo'ladi, bir tomoni 2 talik bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bitta tomoni ruchkalar bo'ladi, bir tomoni ochiladi, ikki tomonga yotadi. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsizlar, 24 soat ishlaymiz. Penoblokni optim narxlarda yetkazib, olib borib ishga tushirib bera olamiz. Gazoblok apparat so'raganlarga gazoblok apparatlarimizdan bor. Gazoblok apparatlarimizdan turidan qilib qo'yganmiz. Gazoblok apparatlarni ko'rishingiz mumkin. Avtomatik so'raysizmi, gazoblok nimasini so'rasanglar, hammasini yetkazib olib borib ishga tushirib bera olamiz. Qolipimiz chegirmadan boshlab hammasidan qilib beramiz, chegirma.